prezident shavkat mirziyoyev 28 sakkizinchi aprel kuni zudlik bilan buxoro viloyatiga yetib bordi mirziyoyev vertolyotda qorako'l va olot tumanlaridagi holatni ko'zdan kechirdi olot tumani markazida mahalliy aholi vakillari faollar bilan uchrashuv o'tkazilgan davlat rahbari bir kun oldingi kuchli shamol kutilmagan va ilgari kuzatilmagan tabiiy ofat bo'lganini odamlar turmushi qishloq xo'jaligi va boshqa sohalarga salbiy ta'sir qilganini afsus bilan qayd etdi deya xabar beradi prezident sayti prezident turar joylar va infratuzilma obyektlarini ta'mirlash aholiga har tomonlama ko'maklashish bo'yicha mutasaddilarga topshiriqlar bergan mirziyoyev shuningdek bahouiddin naqshband mabarasini ham ziyorat qilgan muborak ramazon kunlarida Ta alloh taolodan xalqimizga tinchlik osoyishtalik yurtimizni turli balo ofatlardan asrashini tilab duo qilindi deyiladi rasmiy xabarda prezident shu kuni toshkentga qaytib ke, kelgan